Har yigitning aslin bilay desangiz, har yigitning aslin bilay desangiz, marakada o'tirib quloshing yuring. Biram bilan oshno bo'lay desangiz, ey, biram bilan oshno bo'lay desangiz, avval va'dasinda turishing. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga foydali videorolik bo'ladi. Xudo xohlasa, bog'liqim, iri bog'liq sazonning qovurib berish narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Xudo xohlasa, bering adresi, do'stlar, Hazorasida mol bozorining to'g'risida bo'ladi. Bu yerda bog' ham to'yxona, bu yerda mol bozoriga kirasiz. Buning to'g'risida tirik baliq, qovurilgan baliq. Hozir narx-navolarni so'rab o'tamiz. Живой o'ynab turgan baliq do'stlar. Hozir 100 so'm ko'ramiz. Qovurib atgan 100 so'm. Qarmon 100 so'm. Nerimiz? Sulaymon ammo narxlarni so'raymiz. Sulaymon aka, qarmon. Aydınımız. Bu sefer Sulayman balıklar. Bu balık meniki böyle ben özüm qovurtmağa keldim başka. Nechinchi balıklar bor Sulaymon aka? Sazon bor. Hozir sazon necha qimmat turibdi? 70 dan qovurib berish uchun narxi shuning ichida. Qovurib beradilar, ajoyib aytib. Sovuslari, nonlar ham bor, bemalol. Dastlabki desa bo'ladimi Sulaymon aka? Dastlabki taksi bilan berib beramiz. Taksi bilan, ha? O'zlari so'rab olib. Mana do'stlar, bemalol shu yerda ekranda nomerlarni yozib qoldiramiz. Telefonni dastlabki desangiz ham bo'ladi, necha kilo desangizlar, chiroylatib, qovurib ketib, beradilar, qovurib, xudo xohlasa, mazasini olishim gap bo'lsin mumkin emas. Bir like bosib berasizlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar do'stlar. Hammaga katta rahmat. Sog' bo'ling.